Voy vo. Odam boshiga omad qush qo'nganini ko'rganman-u, lekin qora qarg'a qo'nganini ko'rmagan ekanman. Ishqilib, yuvib chiquvmiding? Qo'lingni? Bo'ldi. Xo'p, aka, xo'p. Peshonada endi, aka. Peshona ham sho'r ekanda. Bo'ldimi? Ye, okey. Где-то bir 1000 so'm, undan ko'proq pul ketib qoladi-yu. Man senga buni hisobla demadim. Bunikini hisoblab ber. Iye. Bu 200-300 dollar tursa kerak. Yengisimi? Ha? Bo'ldi, bunga yengi olib beringlar. Mashinani ertaga tashlab ketaman. O'zing to'g'irlab berasan buni, xo'p? Xo'p. Tushunmadim, aka. Nimasini tushunmaysiz? Sizdan bir so'm pul kerak emas menga. Chunki bir paytlar men ham доставщик bo'lib ishlaganman. Buni mashaqqatini juda yaxshi bilaman. Hazillashmayapsizmi, aka? Yo'q. Ha? Ketursam bo'ladi, a? Siz o'zingiz tuzatib olasiz, a? Voy, okajonim! Мужик odam ekansiz, aka. Uzr. Ochig'i kutmadim, lekin Keyin hushyor bo'lib qaytaylik. Yo, buni o'ylamang, bu arenda, aka, buni qaytarib berib yuboraman baribir. Вообще o'ylamang buni, aka. Ketsam bo'ladimi? Sog' bo'ling, aka. Mayli, sog'. Доставка lar bo'lsa, aytavering, olib borib beraveraman. Sizdagi yaxshi insonlar ko'paysin. Мужик odam ekansiz, lekin boru. Ey! Ey! Ey, onasini yebsa bugun tekinga доставка qilaman, boru.